Alaykum. Alisan, bu senga. Rahmat. Vau! Senga esa mashinalar olib keldim. Sen yaxshi ko'rgan mashinalar. Rahmat xolajon. Ozo, yaxshimisan? Yaxshimisan? Rahmat. O'zing yaxshimi? Ha. Nima qilarding ovora bo'lib? Olib kelsam, shirin tanglarimga olib kelyapman, a? Senga olib kelmasam, kimga olib kelaman? Ha, buni olib qo'y. Yo'q, yo'q, unaqa qilma. O'tgan safar ham bergansan, Nilufar. Kechqurun. Rahmat. Yaxshiyam borsan a. Ozo, esingdami ko'p aytarding. Farzandlarim ko'p bo'lishini xohlayman, shiringina oilam bo'lishini xohlayman deb. Men esa faqat yaxshi o'qishlarda o'qiyman, qimmat mashinalar minaman deb niyat qilardim. Qara, amallar niyatlarga bog'liq ekan. Dugonajon, siqilma. Xudo xohlasa, senga Xudo farzand beradi. Men har kun duo qilyapman. Senga sovg'am bor. Bir yildan beri shu gapni aytasan. Qanaqa sovg'a o'zi? Vaqt kelsa ko'rasan. Qani bolalar, xolajonga nima deymiz? Rahmat, rahmat. Kelasan a? Yaxshi boringlar. Yuraver. Ko'rishguncha. Ko'ngil ufqqa intilar, cheksiz orzu Allo, umidlar. Ozoda, yaxshimisan? Bolalar bugun bog'chaga borishmadimi? Nilufar, o'zi senga telefon qilaman deb turgandim. Bizga tikilar. Tabriklar, farzandli bo'ldim. Umri bilan bergan bo'lsin, tabriklayman. Rahmat dugonajon. Nasib bo'lsa bugun chiqmoqchimiz. Kelsang xursand bo'lardim. Yakkasaroydagi 8-so'rixonadamiz. Albatta boraman. Shunday kunda yoningda bo'lmasam qachon boraman? Faqat kuyov bilan birga kelgin, xo'pmi? Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Hoziroq boramiz. Birga boramiz musibat yetgan chog'da zaif titrab qolamiz Bu hayot dengizida biz misli bir tomchilar. Har tomchi amalidan dunyo to'ri to'qilar bir kam dunyo shod xurramlik g'am qayg'u unda birga turar. Dugonajon, go'zalim. Tabriklayman. Rahmat. Juda ham xursand bo'lib ketdim. Umri bilan bergan bo'lsin. Qo'limda hidlarini. Tabriklayman. Dugonajon. Senga anchadan buyon tayyorlab yurgan sovg'amni bugun bermoqchiman. Qandoq bo'larkan, Ozoda? Nilufar necha yildan buyon tirnoqqa zor. Qolaversa, qiyomatli dugonam bo'lsa. Bitta-yu bitta dugonam dadasi yo'q demang, iltimos. Uni ko'rib o'zim ezilib ketyapman. Nilufar bolalarni juda ham yaxshi ko'radi. Ko'rasiz-ku, bolalaringizga uni buni ko'tarib kelaveradi dadasi. Iltimos, mana shu bolamni Nilufarga beraylik. Xudo xohlasa Alloh bizga yana farzand beraveradi. Tushunaman. Og'ir, qiyin, lekin dadasi savob uchun. Hop, dugonang baxt qushi. 9 oydan buyon mana shu farzandni sen uchun ko'tarib yurgandim. Endi bu seni bolang. Allam bor, aytib tiray bu bolam. Yetti daryo yuvsa ham ketmas dog'im bor meni. Nokas otgan Sen menga ne'mat berding. Butun dunyo berding. Yetti daryo yuvsa ham Ona bo'lganing bilan tabriklayman. Endi sani ham farzanding bor. Nokas otgan toshlarga to'lgan bog'im. Bizni ham sizlarga kichkinagina sovg'amiz bor. Javlon aka, Ozodaga juda ham rahmim kelyapti. Bechora qiynalib ketdi. Bir xonali uyda ijarada o'zi uchta bolasi bilan, uni ustiga homilador. Keling, yordam beraylik, yo'q demang. Axir bizga Alloh beryapti-ku. Pulimiz bor, qurbimiz yetadi, boymiz. Shularga uy olib beraylik. Gaplaring to'g'ri. Unda bunday ish qilamiz. Oxirgi olgan uyimiz bor, Sunrise Citydan 4 xonali uy oldik. Yana bitta o'sha uydan olamiz. Dugonang uchun. Rostdan qo'shni bo'larkanmizda. Albatta. Maza qilib borib kelib qilaverasan. Bolalarini ham har doim ko'rsang bo'ladi keyin. Rahmat, boringizga shukur. Endi ijarada yashamaysizlar. Shaharni qoq markazidan 4 xonali uy oldim sizlar uchun. Mana, birga qo'shni bo'lib yashaymiz. Rahmat, dugonajon. Dardkashimsan sen, bolam.